xo'sh hammaga xayrli kech assalomu alaykum ho'p biz boshladik hurmatli aziz muxlislar bizni kuzatib boruvchi obunachilarimiz biz to'g'ridan uh, to'g'ri efirda sizlar <coughs> uch uh, xil platformada bizni kuzatishingiz mumkin endi telegram instagram va youtube platformar orqali biz to'g'ridan to'g'ri efirlarni amalga oshirishni boshladik bu tv efir agar yaxshi bo'lsa savol javoblar talablar ko'p bo'lsa yana bunaqa efirlarni davom ettiramiz ko'proq ko'proq o'ng tarafimizda telegram kuzatuvchilar uchun chap tarafda youtube kuzatuvchilar uchun to'g'rida instagram kuzatuvchilar uchun va hokazo va hokazo lekin man o'zi bitta boshladik ho'p bugungi mavzu bugungi mavzu asosan <coughs> telemeditsina telemeditsina va onlayn konsultatsiya siz qanday qaraysiz onlayn konsultatsiya olish hozirgi zamonda rivojlangan mamlakatda rivojlangan aholi uchun faqat rivojlangan aholi uchun shaharda yoki qishloqda xohlasin amerikada yashovchi aholi uchun qanaqa Alô? Alô? Hã? Quem?